Ha, Akbar, chaqirdingmi? Chaqirdim. Ulfatlar jamoasidan yangi loyiha Istiqbol mebel bosh homiyligida to'rtta Yandex chaqirganmiz. Video oxirigacha ko'ringlar. Uzoqlashmaylik. Mashinalar kelib qoldi. Ikkita Spark, bitta Nexia 3, bitta Matiz. Hozir ko'rasizlar. Mashinalarimiz yetib keldi. Ketdi, tushamiz oldilariga. Istiqlol mebel bosh homiyligida Ulfatlar komandasidan sizga hadiyamiz bor, aka. Aka, Instagram ishlatasizmi? Ulfatlarga ulanganmisiz? Bitta qarang, agar подписка bo'lgan bo'lsangiz, 100 ming so'm beramiz. Подписка bo'lganingizda 100 ming berardik, подписка bo'lmagan ekansiz, bo'lmaganingizdan 50 ming beramiz. Aka, ozgina vaqtingizni oldik, rozi bo'lasiz. Rozi bo'lasiz. Sog' bo'ling, aka. Ha, suvdan iching, aka. Arzimasa ham aka, mana shuni olib qo'ying. Arzimasa. Xizmat bo'lsa yetasizlar. Instagram ishlatasizmi, aka? Obuna bo'lganingiz 100 ming berardik, obuna bo'lmagan bo'lsangiz 50 ming beramiz, aka. Mana sovg'amiz. Ulfatlar komandasiga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lgan bo'lsangiz 100 ming so'm beramiz. Ulfatlarga obuna bo'lmagan ekansiz, lekin Istiqbol mebelga obuna bo'lgan ekansiz. Gap yo'q. Ulfatlarga obuna bo'lib qo'ying. Istiqbol mebelga obuna bo'lganingiz uchun 100 ming so'm beramiz. Mana shuni qabul qilasiz, aka. Rahmat. Doda, sizda ikki og'iz gapimiz bor. Faqat salqinga o'tib olaylik, obdoda turmaylik. Doda, charchamayapsizmi suvda? Endi amallayapmiz, ukam. Mashina o'zingiznikimi? Arenda. Arendami? Arenda. Bolalardan nechta? Beshta. Uchta qizimni uzatganman. Endi o'g'ilni uylantirish kerak. Tirikchilik shunda. Tirikchilik shunda. Ha, ballonlar ham ancha eskirib qolibdi, alishtirmaysizmi? Ha, endi arenda yo'q, bilasizlar. Arenda Arenda. qo'ygandan keyin. To'g'ri. Qiyin, aka. Qiyin. Qarang, aka, videoga olamiz, videoni Instagramga qo'yamiz. Mana shu videomiz 100 mingta layk yig'sa, bir oylik arendangiz pulini to'lab beramiz yoki to'rtta yangi ballon taqib beramiz. Rahmat deymiz. Sizlarga o'xshaganlar ko'paysin. Mana shu videomiz 100 mingta layk yig'sa, shu akamga bir oylik arendalar pulini to'lab berib yoki to'rtta yangi ballon taqib beramiz. Bunaqa videolarimiz davomiy bo'lishi uchun bitta layk bosib yuborasizlar, amakim поддержка qilib yuborasizlar.